Navbatdagi usul, grafik usul. Bizga quyidagi tengsizlik berilgan bo'lsa, u holda biz quyidagi funksiyalarni qaraymiz. Y teng fx va y teng gx funksiyalarini qaraymiz. Mana aytaylik, mana grafik ularning grafiklari quyidagicha bo'lsin. Birinchi funksiyaning grafigi, ikkinchi funksiyaning grafigi. Masalan, mana bu fx bo'lsin, y teng fx funksiya. Mana bu y teng gx funksiya bo'lsin. Albatta, bu tengsizlikni aniqlash sohasida qaraymiz grafiklarini. Tengsizlikni yechimi deganda biz qaysi oraliqda fx funksiya gx funksiyadan yuqorida joylashgan, fx funksiyaning grafigi gx funksiyaning grafigidan yuqorida joylashgan. Mana bu nuqtani ko'raylik. Mana bu oraliqda aytaylik x0 bo'lsin. X0 dan o'ng tomonda fx funksiyaning grafigi gx funksiyaning grafigidan yuqorida joylashgan. Demak, yechim x0 dan plus cheksizlikgacha bo'ladi. Masalan, shu holat uchun. Grafik usulining mohiyati shundan iborat. Demak, qaysi oraliqda fx funksiyaning grafigi gx funksiyaning grafigidan yuqorida joylashgan degan savolga javob berishimiz kerak. Misol ko'ramiz. Mana bu tengsizlikni ko'raylik. Buning uchun biz ikkita funksiyani qaraymiz. Birinchi funksiya y teng ildiz ostida x minus 2, ikkinchisi y teng 4 minus x. Ularning grafiklarini chizamiz. Ildiz ostida x minus 2, x 2 ga teng bo'lsa 0 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu ko'rinishda. Agar 2 bo'lmasa, ildiz ostida x bo'ladi-da, u koordinatlar boshidan chiqadigan tengsizlik, to'g'ri y barobar ildiz ostida x ning grafigi bo'ladi. Xo'p, ikkinchisi y barobar 4 minus x. Bu to'g'ri chiziq. To'g'ri chiziqni chizish uchun uni ikkita nuqtasini bilishimiz yetarli. X 0 ga teng bo'lsa, y 4 ga teng. Y 0 ga teng bo'lsa x 4 ga teng. Demak, mana bu nuqtalardan o'tadigan to'g'ri chiziq ekan. Mana bir nuqtada kesishyapti. Mana bu 2 nuqta 2 dan 0 ga teng bo'ladi. Mana bu nuqtada kesishyapti. Va kesishgan nuqtasining abssisasini topamiz, ya'ni x ni topamiz. Buning uchun biz bu yerda tenglama yechishimiz kerak. Ildiz ostida x minus 2 teng 4 minus x. Kvadratga ko'taramiz. 4 minus x katta yoki teng 0. Kvadratga ko'tarsak, x minus 2 teng 16 minus 8x qo'shib x kvadrat. Bir tomonga o'tkazamiz. X kvadrat minus 9x. Minus 9x, bunu o'tkazsak, plus 18 teng 0. Ildizlari x1 teng 3, x2 teng 6. 6 ga 3 ni qo'shsak 9, ko'paytirsak 18. Xo'p, yaxshi. Xo'p, 6. Mana bu tengsizlikni qanoatlantiradimi? 6 ni qo'ysak qanoatlantirmaydi. 4 minus 6 manfiy bo'lib qoladi. Demak, bu chet ildiz. X barobar 3 qanoatlantiradi. Demak, bu yechim, tenglamaning yechimi. Demak, mana bu nuqta 3 nuqta ekan. Tekshirib ko'rishimiz mumkin. 3 minus 2 1, ildiz ostida 1 dan 1 chiqadi, bu yerda ham 1. Xo'p, endi tengsizlikni yechish uchun qaysi oraliqda 4 minus x funksiyaning y barobar 4 minus x funksiyaning grafigi mana chap tomondagi funksiyaning grafigidan yuqorida yotadi. Katta degani yuqorida yotadi. Mana 4 minus x ning grafigi qaysi oraliqda yuqorida? Mana bu oraliqda yuqorida yotibdi. Va bu oraliqda 3 dan katta bo'lganda to'g'ri chiziq bu chiziqdan quyida yotibdi. Demak, shunday qilib mana bu oraliqda bu funksiya yuqorida yotibdi, shu oraliq yechimi bo'ladi. Va tengsizlik qat'iy tengsizlik. Qat'iy tengsizlik bo'lgani sababli 3 kirmaydi. 3 ta tenglik bajarilyapti. 3 ni chiqarib tashlaymiz.
Hop shunday qilib javob mana bu oraliq bo'lyapti. Javob 2 dan 3 gacha.